Wow, Mayka Chan yürüsü mü? Kastım Şimçen yürüp be. Don't this shit make a nigga wanna jump. Don't this shit make a nigga wanna jump. Bang this hot shit out. Vay. O kattı moplattı hele yine. Gap yok, gap yok. Ukam hapı bulmagan 3-4 gündən bir işxonada ham şu ahval. Homraya gelsen, Tomsaya gelsen. Nakal çağxonada kulib otur. Hali uylanmagan yosh bola bo'lsang, sen de nima muammo bo'lishi mumkin, to'g'ri qilaman. Aka, sizga aytaman. Ustozimsiz, to'g'rimi? Necha yildan beri ustozim. Hozir gapir, nima? Faqat nima qiynoq? Birovga aytmaysiz. Maslahat. Birovning gapini birovga tashiganini ko'rganmisiz? Yo'q, bilaman. Maslahatingiz kerak bunga. Hozir nima maslahat? Xullas, uydilar uylandi qo'ymayapti, xabaringiz bor. To'y qilish kerak. Ha? Ey, kokkoti yigit o'q qolindi, uka, uylanish kerak. Bitta ayol bor, xullas. Yosh katta, mendan katta. İkide farzandı ham bor. Yeri yok. Ajrashgan. Yerdan qaytgan. Xullas, endi nima deydi? Hamma o'g'i o'ziga yetarli ayol. Ha. Mashinalari bor, bizneslari bor, firma, fabrikalar qurib tashlagan. Ya, nima to'siq bo'lyapti? Ko'nglim bor shu ayolda. Hatib bo'lyana. Hamma o'g'ini qilib beraman uka. Nima desang qilib beraman deb. Bir so'm sarflamaysan san deyapti. Chiroylimi ayol? Momo chiroyli, mashi dahshat. Ha, nima bo'ldi? Shartda uylan, o'ylab o'tiradimi? Endi bitta momo uydagilar topgan qizam bor-da, tushunyapsizmi? Yo'q. Lekin u qiz ham yaxshi ko'raman, chiroyli, zo'r gap so'zi yo'q, lekin mani ko'nglim ana ayolda. Shunga maslahat bering, nima qilay? Hech kimga yorilib ketaman. Endi-chi, ukam, endi men ochiq-oydin maslahat beraman, deysan. To'g'risini aytaman. To'g'risini aytaman. Otani rayini qaytarib bo'lmaydi. Ota-ona topganmi? O'sha yosh qizga uylanasan deyaptimi? Dem bo'lib yosh ekan, yoshing yoshiga to'g'ri keladi. Ammo sen mendan katta deyapsan. To'g'ri ko'nglingda bo'lishi mumkin, lekin inson zoti ko'nikadi-da. Sekin haligi to'ydan keyin yaxshi ko'rib ketaverasan u qizni ham. Yoshiga uylan. Ota-ona rayini qaytarmi, xo'pmi? O'zim ham shuni o'ylab yurdim. Aka, ichimda gap motivatsiya bo'ldi menga, aka. Bo'l, naqa xo'mrayib yurma, yoshiga uylan. Men telefon qilay deylarga. To'xta. Yaxki. O'tir. Ana beva ayol qatda turadi, nomerini ber. Nima? Beva ayol ekan, nima deydi? Sen boshqasi uylanib ketadigan bo'lsa, bechara nima qiladi? Nomerini ber. Ha, boshni suv sepyapsizmi? Ha, gulga sepyapman. Gulni o'ziga sepsiz bo'lmaydimi? Bo'ladi, bir o'zi mashina qo'yilib o'tib ketadi. Don't this shit make a nigga wanna. Don't this shit make a nigga wanna jump. Bang this hot shit out your trunk. Mommy going crazy, she probably drunk. It's your boy. Qilyapti ekalasiz. Yo'q, hormanglar akalar. Bir minut ko'mkinmi? Bir minut. Yo'q, yo'q, rahmat. Nima qilyapsizlar? Klip syomka qilyapmiz. Yangi klip. Zo'ri. Nima haqida endi? Qachon chiqadi klip? Sho'x qo'shiq. Ha, sho'x qo'shiqqa? O'ylaydigan. Ha, nima haqida qo'shiq? Yo'q, hali qo'shiq yo'q. Klipda olaversang, o'shanga keyin qo'shiq qilmoqchimiz. O'zingizni tanishib berasiz. Qaysi mavzu zo'riydi? Ha, hozir yo'q qo'shiqqa klip olyapsizlar. Qo'shiq yo'q. Ha, hali qo'shiq bor. O'shanga ostidan ham so'rama ko'p qildik. Keyin qo'shiq qo'yib, klipga. Stilimiz shunaqa-yu, klipni qo'yamiz. Ha, birata jinnilik haqida birata qo'shiq topinglar, mavzu. Jinnilik? Ha, men jinniman, tomim ketyapti. Men mana shunaqaman, mana qo'shiqlar. Nima tushadi klipga? Bo'ldi, rahmat. Quvnoqlar va zukkolar ko'rik tanlovini hozirgi kundagi boshlovchisi hammalaringiz taniysizlar. O'zi ham qirg'izchi bo'lgan Umarbek Rahmonqulov. Eslayapsizlar-a, karantinda esdan chiqmadimi? Shu Umarbek Rahmonqulovni hozir men ovozini o'xshatib berishga harakat qilaman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum quvnoqlar va zukkolar ko'rik tanlovining ashaddiy muxlislari. Biz ham sizlarni sog'inganmiz. Demak, quvnoqlar va zukkolar 2020-yilgi mavsum biz boshladik. Qo'ldan kelgancha o'xshadi, menimcha.
Endi o'xshadi-ku, qo'l mana qamasda, qo'l mana qa turish kerak-da. Ha, mana. Bo'ldi. Yo, orqangni dartayapsizmi? Oldayni dartayapman. Men doim zadniga yuraman-ku. Don't this shit make a nigga wanna Don't this shit make a nigga wanna jump. Yo, xormi aka. Tushunmisiz? Lattada mashina dartayapsizmi? Yo. Mashinada latta artyapman. Qaray lattani kirib ketganmi? Don't this shit make a nigga wanna Don't this shit make a nigga wanna jump. Bang this hot shit out your trunk. Mommy go Smart Life degan onlayn magazin, internet orqali buyurtma beradigan bir ajoyib bir biznes akkaunt bor. Kiringlar, sizlar ham ko'ringlar. Jack Ma'ni o'zi hozir hayron qolyapti, nima yo'llarini qidiryapti raqobat qilish uchun. Shu Amaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tushunmisizlar? Endi bu video срочный bo'lyapti. Chiqarmasam bo'lmas edi. 12 soat oldin profilimga bitta video qo'ygan edim Smart Life haqida. Jack Ma'ni o'zi telefon qildi, u dedi, bu dedi deb gapirsam, darro negativlar kirib, Jack Ma'ni senga qaramaydi, sen kimsan, Jack Ma'ni qatta, sen Jack Ma'ni bo'lishingga 3-4 marta tug'ilishing kerak deb yozib tashlashibdi. Birinchidan Jack Ma menga begona emas. Amakim xotinini qudasi bor, o'sha qudasini qizini o'sha tushgan xonadonidagi kuyov balani tog'asini xolasiga qarindosh bo'ladi Jack Ma. Bu degani menga ham qarindosh. Shuning uchun men haqiqatda masalan gaplashmasam gaplashmadim deyman. O'zi qildi o'sha AliExpressni boshlig'i Jack Ma. Shunaqa Smart Life bilan dedi, raqobat qilmoqchiman, shunga ma'lumot ber dedi. Men aytdim, aka dedim, masalan AliExpressni o'sha siz o'zingiz ham begona emassiz, Smart Life Ibrohimjon Eminov bor, u ham begona emas, aka o'rtalaringa tushmayman men dedim. Aka qanaqadir muammolaring bo'lsa dedim, o'zlaring hal qilinglar dedim, Ibrohimjon nomerini berdim. Smart Life bilan o'zi gaplashib olay aka dedim. Men shuni bor narsani qo'ydim. Shunga darro uyda buyda deb tashlabsizlar. Kecha men to'g'risi podrobni gapirmadim, chunki u menga telefon qilib, Jack Ma Xitoyda ekan, Sanha dedi. Endi prosta xitoychani tushunmaganlaringiz uchun podrobni o'sha tarjima qilib tushuntirib bermadim-da, qisqa qilib umumiy maqsadni aytib qo'ya qoldim. Shu xullas. Smart Life-ga ham omad. AliExpress mi? O'sha hammasiga omad. Men o'rtadagi oddiy bir odamman. Sog'ingizlar, charchamanglar.